Organizmni motori bo'lgan yurak haqida qayg'urishimiz kerak. Agar sizda hansirash bo'lsa, yurak klapanlari kengaygan bo'lsa, ishemiya va boshqa kasalliklar tashxis qo'yilayotgan bo'lsa, xavotir olmang. Bularni hammasini bartaraf qilish mumkin, chunki yurakni ham oziqlantirib turish kerak, unga energiya berib turish kerak, unga kerakli bo'lgan yordamni doimiy ravishda oziq ovqatga qo'shimcha ravishda tushirib turish kerak. Buning uchun sizga yordam beradigan Pulse Box mahsuloti bor. Pulse Box mahsuloti ham "Сильное сердце", ya'ni kuchli yurak dasturi bo'yicha ishlangan, 100% tabiiy Rossiya mahsuloti. Bu ham balanslangan holatda, ichkarisida mana 30 ta paketidan iborat. Har bir paketida uchtadan kapsula bor. Mana bu qizil Cardio Age, ya'ni yurakni qarishiga qarshi mahsulot hisoblanadi. Mana bu mahsulot esa bu butun kapillyarlar, mayda qil tomirlar bilan ishlaydi. Bunisi esa omega 3, 6, 9 mahsulot hisoblanadi. Demak, bu paketiklar 30 tadan iborat. Doimiy ravishda yurak haqida qayg'urib, yoshlikdanoq uni mustahkamlab, quvvatlab boradigan bo'lsangiz, kelajakda ishemiya, insult, infarkt xavfi sizni bezovta qilmaydi. Azizlarim, yuragimni baquvvat qilaman desangiz, albatta.